O'zbekiston Respublikasi prezidenti ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat bilan jazo muddatini o'tayotgan fuqarolar af etildi. Ozodlikka chiqqan shaxslarning oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topishlari uchun ularga ko'mak berish bo'yicha vazifalar ham belgilangan. Ozodlik insonga berilgan eng buyuk ne'matlardan biri. Uning qadrini bilib bilmay jinoyat sodir etgan va bugun qilmish sabab panjara ortida turganlar juda yaxshi anglashadi. Bir lahza bo'lsa-da o'z uyida, ota-onasi va farzandlari bag'rida bo'lish ular uchun eng katta orzu. Davlatimiz rahbarining ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmoni qilgan xatosini anglab yetgan ana shunday mahkumlarga imkoniyat yaratdi. Xalqimizga xos mehr-shafqat, insonparvarlik, bag'ri kenglik, kechirimli bo'lish, oliy janoblik kabi ezgu fazilatlarni namoyon etib, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga muvofiq farmon bilan jazo muddatini o'tayotgan 63 nafar fuqaro af etildi. Davlatimiz rahbarining mazkur farmonlari bilan 63 nafar insonlarning hayotida, taqdirida mutlaqo bir yangicha bir hayotning mazmuni kashf etiladigan bir holat yuz berdi bu bilan. Bu borada alohida ta'kidlash kerakki, yaqindagina qabul qilingan O'zbekiston Respublikasini 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasida ham asosiy mazmunda inson qadri va uni ulug'lash masalasi yuqori cho'qqisiga chiqdi. Bu yilgi davlat dasturini mazmun mohiyatida 14-maqsadda jazoni o'tayotgan shaxslarni, demak, mehnat faoliyatini aniq bir mehnat stajiga qo'shish masalasi va ayni bir paytda ozodlikka chiqqan shaxslarni ularni ijtimoiy hayotga to'laqonli moslashtirish borasida dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketini joriy qilish masalasi ham davlat dasturiga alohida urg'u berilgan. Har bir mahkum bilan suhbatlar o'tkaziladi. Haqiqatda shu sodir qilingan jinoyatiga pushaymonmi? Real ertaga o'zini o'sha tuzalish yo'liga o'tganlik holatlari va batafsil ular bilan suhbat jarayonida shu hujjatlarni o'rganish natijasida tekshiriladi va kelajakda bular jamiyatda o'z o'rnini topib ketadi degan xulosaga kelingan taqdirda komissiya tomonidan taklif kiritiladi. Farmonga muvofiq 44 nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilinib, oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarildi. Shuningdek, 19 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Af etilganlarning 2 nafarini 60 yoshdan oshgan shaxslar tashkil etadi. Bu shubhasiz adashgan, lekin adashganini anglab yetgan kishilarga yana bir imkon berish. Ularning jamiyatdagi mavqei, oiladagi o'rnini qayta tiklab olish uchun sharoit yaratish. Mamlakatimizda ilgari surilayotgan inson qadri uchun g'oyasi amalda o'z ifodasini topayotganligining dalilidir. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan tuzalish yo'liga o'tganlarni shaxsan af etishlik insonga bo'lgan, inson omiliga bo'lgan, inson qadr qimmatiga bo'lgan e'tibor bo'lyapti. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz mu'min musulmonlarni ham o'zgalardan yetadigan xato, kamchilik, azor, zahmatlarni af etishlikka buyuradi. Val afina anin nas, odamlarni afu etadiganlar eng taqvodor, eng muhsin kishilardir deb Alloh taolo Qur'onda bayon qilgan. Mana diniy soha vakillari, joylardagi imom xatiblar ham bevosita albatta ularni holidan xabar oladilar. Ularga kerak bo'lsa yo'l-yo'riq ko'rsatadilar. Albatta bu ishlarda yana diniy soha xodimlari, imom xatiblarimiz, domlalarimiz bardavom bo'ladilar. Hech kim yaqinlarini o'zidan yiroqda, tutqunlikda ko'rishni istamaydi. Oila, qadrdonlar davrasida o'tgan har bir kun, har lahza bayram. Shu bois ota-onasi va farzandlari bag'riga qaytayotgan bu insonlarning hayajonini tushunish mumkin. Ular bu yerdan ozodlik, erkinlikning qadrini 10-100 karra anglab chiqishyapti.
Mana muhtaram prezidentimiz af verdiler. Şu munosabat bilan chiqib ketyapmiz. Farzandlarimizni chiroyli tarbiya qilib, ularni o'sha jamiyatga xizmat qiladigan farzandlar qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Ancha yaxshi kunlarimizni farzandlarimizni ko'ra olmadik. Ularni bir tarbiyasiga e'tibor bera olmay qoldik. Ota-onam o'tdi hayotdan mana. Bitta singlim bor, bitta akam bor, ular ham o'tishdi. Xudolasa yaxshi niyatlar bor, kasb hunarimiz bor mana. O'sha duradgorchilik, shu kasb bilan yana shu oilamizni chiroyli tarbiya qilib, shular bilan xudo xolasa yaxshi kunlarimizdan bu yog'iga ketishga harakat qilamiz. Men shu narsani tushunib yetdimki, bu ozodlikning qadri qanchalik baland ekanligini. Bu davr mobaynida agar ozodlikda bo'lganimda hayotda qanchadan qancha muvaffaqiyatlarga, yutuqlarga erishgan bo'lardim. Lekin men mana shunday imkoniyatni qo'ldan boy berdim. Lekin shunday bo'lsa-da kechirimli xalqimiz, kechirimli prezidentimiz mana bugun bizni men qatori bir necha mahkumlarni muddatdan oldin ozodlikka chiqishimizga imkoniyat berayotgan ekanlar, halol mehnatim bilan o'zimni yaxshi tomondan ko'rsatishga va'da beraman. Mana bugun prezident af etish to'g'risidagi farmonlarga muvofiq ozodlikka chiqib ketyapman. Albatta hayajonlarim ichimdan o'tayotgan narsalar oson emas. Oilamni nimasidan, mehridan, taftidan uzoqda bo'ldim. Ota-onamni, yaqinlarimni sog'inchiga, g'am-g'ussasiga men sabab bo'ldim. Bu narsalarni tushuntirib nima qilib berish oson emas to'g'risi. Lekin bundan buyog'iga inshaalloh qo'limdan kelgancha jamiyatga munosib inson bo'lishga, bu qilib berilayotgan imkoniyatga yarasha javob qaytarishga va'da beraman. Yo'qotgan narsalarim ko'p bo'ldi. Mehribon onajonimni so'nggi manzilga kuzata olmadim. Davlat menga oliy ta'lim bergandi. Injener texnolog ekolog edim. Lekin men shu davlatni tuzunib turib tuzlikka tupurdim. Lekin shu menga berilgan ta'lim tarbiya profilaktik suhbatlar natijasida qanday mudhish xato ayb ish qilib qo'yganligimni sezib pushaymonligimni hozirgi kunda izhor qilyapman. Pushaymonligimni izhor qilganimni xalqim, prezidentim tushunib ozodlikka chiqib ketyapman. Xudo xohlasa bundan buyog'iga chin dildan, chin yurakdan shu aybimni oqlashga mehnatim bilan nabiralarimni shu vatanga sodiq qilib tarbiya qilib, shu vatanni har bir qarich tuprog'ini asrab avaylaydigan vatanni munosib farzandlar qilib tarbiyalab, shu aybimni yuvishga shu va'da beraman. Men bugun qaytadan tug'ildim desam rost bo'ladi. Chunki yurtboshimiz menga ishonch bildirib, ozodlikka chiqarib yuboribdilar. Bu kunni men necha yildan beri kutib, endi o'z niyatimga yetyapman hozir. Yillar davomida o'tirib bu tanlagan yo'limni noto'g'riligini ishonib yetdim, mana shu narsaga tagga yetdim. Prezidentimizga rahmat, menga shuncha ishonch bildirib mani chiqarayotganiga hozir o'zimga sig'maymayman hozir shunaqa holatlar bo'ladi. Hozir ishonchni oqlayman. Halol mehnatim bilan davlatimga xizmat qilib, xalqimga xizmat qilib, ishonchni oqlashga va'da beraman bu narsa bo'yicha. Af etilganlar bundan buyon nafaqat oila a'zolari, balki mahalladoshlar, umuman keng jamoatchilikning e'tiborida bo'ladi. Farmonda af etilgan shaxslarning ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishi, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topish uchun ularga ko'mak berish maqsadida mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi. Shuni alohida qayd etish lozimki, bugungi kunda jazoni ijro etish departamenti
tomonidan O'zbekiston hunarmand uyushmasi bilan hamkorlikda jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan shaxslarga chilanganlik, avtochilanganlik, payvandchilik, tikuvchilik, yengil xomashyo mahsulotlarini ishlab chiqarish va boshqa shu kabi yo'nalishlarda qator kasb hunarga o'rgatilmoqda va ularga tegishli sertifikatlar berilmoqda. Bugungi afv etilgan shaxslarning ham aksariyatida ana shunday sertifikatlarga ega bo'lib, ular ushbu kasb hunarini ozodlikka chiqish ham davom ettirish imkoniyatiga ega. Bu esa ularning jamiyatga tezroq moslashishida muhim rol o'ynaydi. Bosh prokuratura tomonidan mutasaddi vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda afv etilganligi sababli ozod etilgan shaxslarni belgilangan tartibda probatsiya va profilaktik hisobga qo'yilishi, ularga bir martalik moddiy yordam pullari berilishi, kelgusida qonunbuzarlik va boshqa ijtimoiy xavfli harakatlarni oldini olish maqsadida ularga murabbiylar biriktirilishi ta'minlanadi. Bundan tashqari af etilganlarni, shaxslarni barchasini chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilishi, sog'lig'ida jiddiy muammosi bo'lgan shaxslar bilan ambulator va statsionar tartibda davolanish choralari ko'riladi. Mehnatga layoqatli va ish topishda qiynalayotgan shaxslarga bandligini ta'minlash choralari ko'riladi. Tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish istagini bildirganlarga amaliy yordamlar berilishi ta'minlanadi. Imkoniyat berilyapti, ozodlikka chiqib, oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchiman. Sababi bu yerda foydali mehnat bilan shug'ullanib, muassasani ishlab chiqarish jarayonida usta shogird yo'nalishida mebel sexida ishlab, hozir usta degan sertifikat olganman. Bu sertifikatlar asosida katta imkoniyatlar berilarkan, sharoitlar yaratib berilarkan, shulardan foydalanib, oilam bilan birga mana shu bizga berilgan ishonchda oqlab, yaxshi inson bo'lib, halol mehnat qilib, farzandimni komil inson bo'lib, hayotda o'zini o'rnini topishligi uchun hissa qo'shmoqchiman. Prezident farmoni bilan af etilgan yurtdoshlarimizga yana bir imkon berildi, ishonch berildi. Oldinda esa ana shu ishonchni oqlash, yurtga munosib farzand bo'lish vazifasi turibdi.